Hozir bizni Tojikistonning Sharshara tashkilotini Ariston skladiga kirib kelyapmiz. Bu yerda 30 litrdan boshlab 200 litrgacha Aristonlarni xarid qilishingiz mumkin ekan. Aristonga kerak bo'ladigan yonkislarni 300 litrdan boshlab 2 tonna hajmga ega bo'lganigacha xarid qilishingiz mumkin. Yonkisdan Aristongacha suvni nimada tortib boraman desanglar, mana ko'rib turibsizlar. Bu plasmas turbalarni 20 diametrdan 76 diametrgachasi bor. Mabodo plasmas turbani ulash kerak yo'q, qaytirish kerak bo'lib qolsa, bu yerda plasmas turbani mitinglarigacha bor ekan. Dushkami yo'q, xonadonlargami, agar panelli batareya tochka qoldirib ketaman desanglar, agar panelli batareyalargacha 50 sm dan boshlab 2 metrgacha bo'lganlari bor ekan. Hatto dushinglarni suv bilan ta'minlash uchun nasos deysizlarmi, keyin suvni ishlatib bo'lgandan keyin kanalizatsiya turbalarini 50 talidan boshlab 200 taligacha bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Agar siz Tojikistonda santexnika mahsulotlarini optim xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sharshara tashkilotiga murojaat qilishingiz mumkin. Nomerini videoning tagida yozib o'tdim, ko'rgan bo'lsanglar, yozib olinglar.